parlament vaqti ko'rsatdi. Xabaringiz borki, yaqinda Oliy Majlisning har ikki palatasi kengashlari qaroriga binoan konstitutsiyamizga o'zgarish va qo'shimchalar kiritish maqsadiga qaratilgan konstitutsiyaviy komissiya tuzildi. Ayni kunda faoliyat olib boryapti. Xo'sh, ana shu konstitutsiyaviy komissiyaning faoliyati nimadan iborat? Umuman, konstitutsiyaga qanday omillar sabab bo'ldiki, o'zgarish va qo'shimchalar kiritishga? Biz bugün ana shu xususida suhbatlashamiz. Suhbatdoshimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, komissiya a'zosi Zafar Xudoyberdiyev. Zafar aka, xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Qanday omillar sabab bo'ldiki, konstitutsiyamiz isloh qilinishiga? Avvalambor shuni aytish kerakki, hozirgi davrda oxirgi 30 yilda olib qaraydigan bo'lsak, yer yuzidagi 100dan ortiq mamlakatlarda konstitutsiya islohotlar amalga oshirildi. Shulardan 57 tasida konstitutsiyalar yangitdan qabul qilindi. Bu nima bilan bog'liq? Haqiqatan juda ham o'rinli savol. Bevosita hozirgi globallashuv jarayonlari, shu iqtisodiyotning jadal rivojlanayotganligi, ko'p holatlarda o'sha amalga oshirilayotgan islohotlarimiz bilan konstitutsiyalardagi normalarni bir-biriga mos kelmayotganligi ko'proq sabab bo'ldi. Aynan O'zbekistonni olib qaraydigan bo'lsak ham, so'nggi 5 yilda amalga oshirilgan o'sha harakatlar strategiyasidan boshlangan yangi davr juda ham jadal ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarni amalga oshirishga to'g'ri keldi. Ularni ko'p holatlarda amaldagi konstitutsiyamizga tegishli o'zgartirish, qo'shimchalar kiritish zarurati ham tug'ildi. Mana Oliy Majlis Qonunchilik palatasida qonun ijodkorligi bilan shug'ullanamiz. Shu davrda ham shunday qonunlar loyihalari kirib keldiki, ayrim ularning normalari amaldagi konstitutsiyamizga zid holatlar ham bo'ldi. Bu esa o'z-o'zidan shu amalga oshirayotgan islohotlarimizga o'sha agar qonun loyihalarini biz tasdiqlaganimizda, amalga oshirganimizda islohotlarimiz yana ham jadallashardi, lekin konstitutsiyamizga zid tomonlar bo'lganligi uchun ham ularni qabul qilish imkoniyati bo'lmadi. Shu nuqtai nazardan qaraganimizda ham hozirda shu konstitutsiyamizga o'zgartirish, qo'shimchalar kiritish zarurati tug'ildi. Shu bilan birgalikda bu konstitutsiyaviy islohotlarning motivatori, ilhomlantiruvchisi bu prezidentimiz hisoblanadilar. Tashabbuskori esa bu xalq. Shuning uchun buni nima bilan izohlash mumkin? Mana bizni O'zlidep partiyamizdan nomzodi ko'rsatilganlarida prezidentlikka nomzodimiz o'zlarini saylovoldi dasturlarini shunday nomlangan ediki, yangi O'zbekiston bu inson qadri ulug'langan jamiyat va xalqparvar davlatdir degan bir g'oya asosida shu saylovoldi dasturlar e'lon qilingandi. Lekin bu dasturdagi shu ko'tarilgan g'oyalar juda ham ko'p fikrlar bizni amaldagi konstitutsiyamizda o'z ifodasini topmagan. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak ham, undan keyingi shu saylovoldi uchrashuvlarida nomzodimizni barcha o'sha viloyatlarda, ayniqsa o'sha Qoraqalpog'iston Respublikasidan boshlangan shu uchrashuvlarda ekologik insonlarning ekologik huquqlari konstitutsiyamizda to'liq ifoda etilmaganligi to'g'risidagi fikrlar ilgari surildi. Qolgan keyingi viloyatlarda bo'lib o'tgan uchrashuvlarda ham xuddi shunday juda ham ko'p o'sha bizni partiyamiz elektorati bo'lgan tadbirkorlar, ishbilarmonlarni nuqtai nazardan shu olib borilayotgan iqtisodiy islohotlar jarayonida mulk daxlsizligi masalasi ko'proq o'rtaga tashlandi. Undan keyingi masalalarda o'sha amalga oshirilayotgan islohotlarimiz, ya'ni ta'lim sohasini olamizmi yoki o'sha sog'liqni saqlash yoki ijtimoiy sohani umuman olamizmi, bu sohalarda ham qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquq sohasidagi olib borilayotgan islohotdan. Bu borada juda ham ko'plab o'sha nafaqat bizni partiyamizdan ko'rsatilgan nomzod, boshqa partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlarni saylovoldi uchrashuvlarida ham saylovchilarimiz juda ham ko'plab masalalarni ko'tardilar. Xususan olib qaraydigan bo'lsak, masalan, Milliy tiklanish demokratik partiyasi nomzodi bilan uchrashuvlarda o'sha milliy an'analarni, milliy qadriyatlarni rivojlantirish masalasi, oila masalasi, birinchi o'sha oila masalasini yanada shu konstitutsiyamizda mustahkamlash masalasi o'rtaga tashlandi. Yoki Xalq demokratik partiyasi nomzodi uchrashuvlarida ijtimoiy himoyani, o'sha ijtimoiy davlat qurishning qurish zarurati, o'sha nogironlik bo'lgan shaxslarni muhofazasi masalalari juda ham ko'proq ko'tarildiki, bu masalalarni ham o'sha konstitutsiyamizda o'z aksini toptirishni yoki mustahkamlash masalalari qo'yildi. Ekologik partiya nomzodida esa o'sha yashil iqtisodiyotni rivojlantirish yoki ekologik, yuqorida ham aytib o'tib ketdik, o'sha fuqarolarimizni ekologik
huquqlarini yanada mustahkamlash masalasi qo'yildi. Yoki Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi nomzodining uchrashuvlarida o'sha sud huquq masalalari, sudlarning mustaqilligi, xolisligini ta'minlab qo'yish, hech bir shaxs o'sha sud hukmisiz aybdor emasligi va aybsizlik prezumpsiyasini yanada mustahkamlash, kengaytirish masalalarini ular qo'yishdiki, bu partiyalar nomzodlari uchrashuvlarida ham aynan ko'tarilgan masalalar o'sha saylovchilar tomonidan bu konstitutsiyamizga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishni talab etardi. Keyingi jarayonlar bu o'sha yangi saylangan prezidentimizning lavozimiga kirishish marosimida, ya'ni inauguratsiya marosimida aynan shu konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirish zarurligini, buni bevosita uchrashuvlarda, saylovoldi uchrashuvlarda o'sha saylovchilarimiz, fuqarolarimiz ko'targanligini prezidentimiz aytib o'tib ketdilar hamda o'z fikrlarini bildirdilarki, o'sha senatorlar, deputatlarimiz keng jamoatchilik oldiga bu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlashni hamda konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirish zarurati borligini aytdilar. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, bu tashabbusni 16 may kuni UzLiDeP fraksiyasi tashabbus bilan chiqdi, ya'ni shu konstitutsiyaviy islohotlarni boshlash to'g'risida hamda bu tashabbusga Milliy tiklanish demokratik partiyasi xayrixohlik bildirdi, keyinchalik boshqa siyosiy partiyalar ham bu tashabbusni qo'llab-quvvatlashdi. Tendensiya shunday davom etdiki, konstitutsiyamiz 29 yilligi munosabati bilan xalqimizga yo'llangan tabrikda ham prezidentimiz aynan shu konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirish bo'yicha yo'nalishlarni belgilab berdilar. Asosiy 9 ta yo'nalish belgilab berildi. Shu tendensiya bo'yicha, demakki, 16 may kuni UzLiDeP o'zining tashabbusini ko'rsatgan bo'lsa, 17 may kuni Milliy tiklanish demokratik partiyasi bilan qo'shma yig'ilish o'tkazildi. 20 mayda esa aynan bugun o'sha siz bilan biz gaplashayotgan konstitutsiyaviy komissiya tarkibi tasdiqlandi. Bu tarkibda men ham borligimdan juda ham xursand bo'ldim. Bir tomondan bir g'urur, iftixor tuyg'usi kelgan bo'lsa, ikkinchi tomon juda ham katta mas'uliyatni sezdim o'zimni zimmamda, sababi bu konstitutsiya bu qonunlarning qonuni hisoblanadi. Bu qonunning har bir normasi, har bir me'yori shu xalqimizni rozi qilish yo'lidagi xalqchil bir hujjat qabul qilishda shu o'zimni hissamni qo'shayotganimdan men ham juda ham xursandman. Yaqinda o'sha konstitutsiyaviy komissiya o'zining birinchi majlisini o'tkazdi. Mana shu birinchi yig'ilishda qanday masala ko'rildi? Konstitutsiya komissiya birinchi yig'ilishida tashkiliy masalalar ko'rildi. Ya'ni o'sha konstitutsiyamizga o'zgartirish va kiritish to'g'risidagi takliflarni, ayniqsa o'sha fuqarolarimizni, aholimizni hamma qatlamlaridan olish bo'yicha alohida ishchi guruh tuzildi. Umumlashtiruvchi, shu takliflarni umumlashtiruvchi guruh hamda yig'ma axborot guruhi tashkil etildi. Shu bilan birgalikda ommaviy axborot vositalari bilan ishlash bo'yicha matbuot guruhi xizmati ham tashkil etildi. Bu matbuot xizmati har hafta o'zini brifinglarida ommaviy axborot vositalarida shu komissiya amalga oshirayotgan ishlar yuzasidan o'zini tegishli ma'lumotlarini berib bormoqda. Shuni alohida aytishim kerakki, konstitutsiyaviy komissiyani tarkibida kirgan a'zolarga shunday vazifalar belgilandiki, hammamiz o'z okruglarimizda, hammamiz deputatlardan iborat hamda jamoatchilik vakillaridan iboratmiz. Okruglarimizda keng jamoatchilikka shu konstitutsiyaviy islohotlarning mazmun mohiyatini yetkazish hamda ulardan tegishli takliflarni olish masalasi birinchi o'ringa qo'yildi. Bu takliflar qaysi yo'nalishlarda qanday qilib olish masalalari hamda fuqarolarimiz ham qanday qilib shu takliflarni yuborishlari uchun alohida bir sxema ishlab chiqildi, bu tasdiqlandi. Ya'ni fuqarolarimizga keng sharoit yaratish maqsadida ularga kol markazi ishga tushirilishi 1341 raqamli, shu bilan birgalikda pochta orqali yuborishlari mumkinligi, shu bilan birgalikda mana mahallalar orqali, yaqinda mahalla oqsoqoli saylovlari bo'lib o'tdi, biz uchrashuvlarimizda shu oqsoqollarimizni ham tabriklagan holatda shuni ularga yetkazdikki, shu fuqarolardan konstitutsiyaga takliflari bo'ladigan bo'lsa, ular orqali ham konstitutsiyaviy komissiyaga yetkazish masalasi. Shu bilan birgalikda biz mahalliy xalq deputatlari, mahalliy kengashlarimiz bor, tuman, viloyat kengashlari, shu kengashlarda faoliyat ko'rsatayotgan deputatlarimiz orqali ham takliflarni olish imkoniyati borligini, alohida
platforma ishlab chiqilganligi, ya'ni mening konstitutsiyam.uz platformasi hozir juda ham keng ommalashdi. Bu platforma orqali takliflar yuborilishi shu bilan birgalikda hozir juda ham internet tarmog'i rivojlangan, o'sha Telegram botlar orqali ham takliflar yuborilish mumkinligi to'g'risidagi takliflar berildi. Bu bo'yicha o'sha jamoatchilikka yetkazildi. Hozirda o'sha ko'plab taklif mulohazalar kelib tushyapti. Oxirgi o'sha matbuot xizmatining ma'lumotlariga ko'ra 1000 ga yaqin hozirgi kunda taklif va mulohazalar kelib tushgan hamda ularni umumlashtiruvchi guruhga taqdim etilgan. Biz komissiya a'zolari o'sha sohalar bo'yicha bu fikr mulohazalarini hammasini o'rganib chiqishga harakat qilyapmiz. Sababi hech bir taklif yoki mulohaza e'tibordan chetda qolmasligi kerak. Sababi konstitutsiya bu xalqniki, xalqning manfaati yo'lida ishlaydigan bir hujjat bo'lish kerak, xalqchil hujjat bo'lishi nuqtai nazaridan. Keyingi o'sha masala kelib tushgan o'sha taklif mulohazalarimizni biz guruhlashtiryapmiz. O'sha me'yor sifatida konstitutsiyaga tegishli o'zgartirish kiritish kerakligi mumkinmi yoki tortadimi shu darajaga? Shu ularni alohida amaldagi qonunlarimizga tegishli o'zgartirish kiritishga tortadigan takliflarni alohida yoki yangi bir takliflar bo'ladigan bo'lsa, ularni yangi qonun loyihalariga asoslangan holatda yangi qonunlar qabul qilishga bir asos sifatida ham ulardan foydalanishni maqsad qilganmiz. Konstitutsiyaviy komissiyaning yana qanday alohida vazifalari bor? Konstitutsiyaviy asosiy vazifasi shu barcha umumlashtirilgan taklif va kelib tushgan taklif va mulohazalarni umumlashtirgan holatda yangi qonun loyihasini ishlab chiqishimiz kerak. Shu yangi qonun loyihasini ishlab chiqqanimizdan keyin shu amaldagi shu qonun hujjatlarini Qonunchilik palatasiga kiritish tartibi bo'yicha bu kiritiladi hamda shu Qonunchilik palatasida muhokamadan o'tkaziladi, keyinchalik Senatdan hamda shu oxiri prezidentimizni imzolagandan keyin bu kuchga kirishi belgilangan. Shu kunlarda mana shu jarayonlar juda qizg'in tus olgan. Ijtimoiy tarmoqlarda ham, mana ommaviy axborot vositalarida ham takliflar berilyapti. Barcha sohalarda, o'sha keyingi mana o'zingiz aytgandek keyingi sohalarda amalga oshirilgan islohotlar hammasi o'sha ro'y-rost takliflarda bildirilyapti. Endi mana o'zingiz iqtisodchisiz, mutaxassisligingiz bo'yicha qaysi moddalar qanday takliflar berish zarur deb o'ylaysiz? Yo'q, o'zingizning qanday takliflaringiz bor? Asosiy, men yuqorida ham aytib o'tib ketdim, 9 ta asosiy yo'nalish belgilangan. Shu 9 ta asosiy yo'nalish butun bir o'sha konstitutsiyamizning barcha moddalarida bir aks ettirilishini hozir nazarda tutyapmiz. Qaysidir moddalarga o'zgartirish, qaysidir moddalarga qo'shimchalar kiritish. Agar olib qaraydigan bo'lsak, eng avvalambor bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Konstitutsiyamizda o'sha prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan g'oyalarni singdirish masalasi bor. Mana bitta statistika keltiraman. O'tgan oldingi o'sha 5 yillik, ya'ni 2017-2021 yillarga mo'ljallangan harakatlar strategiyasini amalga oshirish uchun amaldagi konstitutsiyamizga 7 marta o'zgartirish kiritildi. Bu degani o'sha voqelikka, amaldagi voqelikka biz konstitutsiyamizni mosladik. Endi mana taraqqiyot strategiyasini amalga oshirilayotganda juda ham katta bir zalvorli ishlar amalga oshirish vazifalar qo'yildiki, bu o'z-o'zidan yana konstitutsiyamizga o'zgartirish kiritishni albatta talab etadi. Bu tabiiy bir jarayon sifatida qarashimiz kerak. Hozirgi kiritilayotgan o'zgarishlarda avvalambor o'sha ilgari surilgan davlat, jamiyat, inson paradigmasini inson, jamiyat, davlat paradigmasiga o'zgartirish masalasi qo'yilyapti. Inson manfaatini birinchi o'ringa ko'tarish masalasi. Ikkinchidan o'sha olib borilayotgan iqtisodiy islohotlarimizda aynan bizni o'sha partiyamizni O'zLiDePni elektorati bo'lgan tadbirkorlarimiz nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsa, yuqorida ham aytdim, bu mulk daxlsizligi masalasi, bunda ayniqsa xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash masalasi, bizda juda ham ko'p, o'zingizga ham xabaringiz bor, jamoatchilikda ham xabari bor, o'sha SMOS masalasi juda ham ko'p ko'tarildi. Bunga o'sha qonunchiligimizdagi bo'shliqlar borligi uchun ham ko'p e'tirozlar kelib chiqdi. Xuddi shu e'tirozlarni bartaraf etish maqsadida qonunchilikdagi bo'shliqni bartaraf etish avvalambor shu konstitutsiyaga kiritilishi kerak, konstitutsiya mustahkamlanishi kerak. Shu nuqtai nazarda ham o'sha mulkning o'sha daxlsizligi masalasini, ya'ni konstitutsiyamizni 9-bobini alohida qayta ko'rib chiqish masalasi ko'rilyapti. Shu bilan birgalikda aytish kerakki,
o'sha saylovoldi dasturida prezidentimiz o'sha inson qadri ulug'langan jamiyat va xalqparvar davlat qurish tamoyilini ilgari surgan edilar. Haqiqatan ham xalqparvar yoki xalqchil siyosat aynan iqtisodiy nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, shu mulk munosabatlarini daxlsizligida yoki mulk munosabatlari, mulkka bo'lgan o'sha egalik qilish, foydalanish, tasarruf etish jarayonidagi munosabatlarimizni konstitutsiyamizda mustahkamlash bilan bog'liq. Keyingi yana konstitutsiyamizda aks etishi ko'zda tutilayotgan o'sha qo'shimcha o'zgartirish kiritilayotgan sohalar bu ijtimoiy soha hisoblanadi. Ya'ni biz ijtimoiy yangi O'zbekiston bu ijtimoiy davlat degan bir g'oya ilgari surildi. Bunda asosan o'sha har bir inson mehnatiga yarasha haq olishi kerak hamda bu olinayotgan haq nafaqat o'zini qolaversa oilasini ham ta'minlash kerak degan bir fikrdamiz. Shu bilan birgalikda sog'liqni saqlash sohasida kafolatlangan sog'liqni saqlashni fuqarolarimiz bepul olishi kerak. Qolgan ortiqcha qismini, ya'ni o'zlariga qulay bo'lgan boshqa tibbiy agar sog'liqni saqlash sohasida malakali bir xizmatdan foydalanmoqchi bo'lishadigan bo'lsa, u tomoni keyin pullik xizmatga o'tishi mumkinligi to'g'risidagi. Shu bilan birgalikda aytish kerakki, ekologik masalalar alohida ko'tarildi. O'sha bo'zatuvda bo'lgan uchrashuvlarda aynan fuqarolarimizni ekologik huquqlarini alohida kafolatlash masalasi qo'yilyapti. Shu bilan birgalikda ta'lim tizimidagi o'sha bog'chada maktabgacha ta'lim, maktab, ya'ni xalq ta'limi, undan keyin oliy ta'lim hamda fan yo'nalishlarini to'rtta bir-biriga uzviy bo'lgan shu ta'limning ustunlarini bir-biriga bog'lash hamda ularni mustahkamlash masalasi qo'yilyapti. Yana bir masala bu maktab yoshiga yetgan, o'sha 7 yoshga to'layotgan bolajonlarimizni 1 yil davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ularni maktabga tayyorlashni ham konstitutsiyada mustahkamlab qo'yish masalasi qo'yilyapti. Shu bilan birgalikda alohida aytishimiz kerakki, biz oila masalasini, bu oila amaldagi qonunimizda ham alohida ko'rsatilgan, lekin hozirgi globallashuv jarayonida oila masalasiga jiddiyroq e'tibor berishni talab etyapti. Shu nuqtai nazardan bu masalaga ham bu masalani ham har tomonlama chuqur o'rgangan holatda yanada oila institutini mustahkamlash masalasiga, keksalarimizga izzat ikrom ko'rsatish masalasi, ayniqsa yoshlarimizni, yoshlar siyosatini konstitutsiyamizda aks ettirish masalalari ham hozirgi shu konstitutsiyaviy islohotlarimizda, konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalik kiritish jarayonida shu fikr mulohazalarini inobatga olish hamda fuqarolarimizdan kelayotgan takliflar ham asosan shu sohalardan iborat bo'lyapti. Shu joyda izohlab keting, konstitutsiyaviy islohotlar qanday yo'llar bilan amalga oshiriladi? Xalqaro tajribaga agar qaraydigan bo'lsak, konstitutsiyaviy islohotlar 3 yo'lda amalga oshiriladi. Birinchisi, konstitutsiyalar yangitdan qabul qilinadi. Ikkinchisi, amaldagi konstitutsiyalar yangi tahrirda qabul qilinadi hamda uchinchisi, amaldagi konstitutsiyaga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritiladi. Biz xulosa qilib aytadigan bo'lsak, shu 3-chi yo'ldamiz, ya'ni amaldagi konstitutsiyamizga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritmoqchimiz. Shuning uchun ham bizda hozir o'sha kiritiladigan o'zgartirish va qo'shimchalar qonun yo'li bilan amalga oshiriladi. Qonun qabul qilish yo'li bilan amalga oshiriladi. Agar xalqaro tajribaga qaraydigan bo'lsak, hozirgacha juda ham ko'p mamlakatlarda, masalan, Amerika konstitutsiyasini ko'pchilik aytadi, o'zgarmas, o'zgarmagan, boshqa dedi. Yo'q, hozirgacha 27 marta Amerika konstitutsiyasi tub o'zgartirishlarga o'zgartirilgan. Agar Norvegiyani olib qaraydigan bo'lsak, u yerda 200 dan ortiq marta o'zgartirishlar kiritilgan, yoki Gollandiyani olib qaraydigan bo'lsa, 24 marta xuddi shunday o'zgartirishlar kiritilgan. Men yuqorida ham aytdim, bizning konstitutsiyamizga so'nggi 5 yil ichida o'sha harakatlar strategiyasini amalga oshirish jarayonida o'zi 7 marta o'zgartirish kiritdik. Bu tabiiy jarayon deb qabul qilishimiz kerak. Bu konstitutsiya bu aqida emas, bu dogma hujjat ham emas. Shuning uchun ham hayot bilan hamnafas bo'lgan u tirik hujjat, dastur. Shu nuqtai nazardan bu voqeliklarga amal qilgan holatda shu islohotlarning ketish jarayonlariga bizni konstitutsiyamiz zid bo'lmaslik kerak, uni to'xtatmaslik kerak. U ilhomlantirib turishi kerak. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, hozirgi kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar konstitutsiyamizga hozirda amalga oshirayotgan voqelikdan, ya'ni amal islohotlarimizni yanada jadallashtirishiga bir omil sifatida qarashimiz kerak. O'ylaymanki, mana shu siyosiy jarayonlar taqdirimiz bilan, yurtimiz taqdiri bilan, jamiyatimiz bilan bog'liq bo'lgan juda katta siyosiy jarayon. Shu bois ham mana shu
jarayonlarda har birimiz o'ta mas'uliyat bilan qatnashimiz va keng jamoatchilikni jalb etishimiz lozim bo'ladi. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament vaqti ko'rsatuvi bo'ldi. Bugungi suhbatdoshimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati, Konstitutsiyaviy komissiya a'zosi Zafar Xudoyberdiyev bo'ldilar. Yana bir bor sharhingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling.